BYDdan 4.9 sekundda 100 gacha tezlanadigan va 7 ta o'rindiqga ega bo'lgan crossover Atto 8. Baby, tell me, how did you get so cold enough to chill my bones? It feels like I don't know you anymore. Atto 8 DMP tizimi bilan jihozlangan bo'lib, 1000 km masofani bosib o'ta oladi va 100 litrga bor yo'g'i 6,3 litr sarf qiladi. Avtomobilimiz ot kuchiga keladigan bo'lsak, 544 ot kuchini tashkil etadi va avtomobilimizda 360 gradus kamera va o'zini R20 diska baloni bilan jihozlangan. Salon qismiga keladigan bo'lsak, old va orqa o'rindiqlarida isitish, sovutish, eslab qolish va albatta massaj tizimi ham bor. Isitish tizimi va multimediasiga ega bo'lgan rul, head-up display, lidar, Face ID, 15.6 dyuymli ekran, simsiz quvvatlagich, D-Sound akustika va katta panorama tom. Batafsil ma'lumot olish uchun 1322 qisqa raqamlariga bog'laning yokida BYD Astana Motors rasmiy dilerlik markaziga tashrif buyuring.